Mana buvinglarni, dodanglarni 12 ta nevaralari bo'lgani uchun hozir man qog'ozga 1 dan 12gacha nomer yozamizda, keyin mana shuni ichidan olingan pilalarni ichiga solamiz. Sizlar tanlaysizlar, xo'pmi? Nima bor, nima bor? Boshim manaqasi oldi. To'qilgan bo'lsa. Hali chap qo'ygansiz. Hozir pilalarni yoyamanda, 1 dan 12gacha nomerlarni ichiga solib chiqaman. Man qog'oz qo'yamanda, tanlaysizlar, necha nomer chiqsa, o'sha pila sizlarniki bo'ladi, xo'pmi? Xo'p. Bunaqa qilib qo'yaman ularni. Yo'qda. Mana nomerlarni aralashtirib yuboramizda, endi tanlab, mana solamiz ichiga. Mana bir o'z o'zidan tushdi, mana. Mana. Aralashgan nomerlarni solib chiqamiz mana. Muhammad Yusuf. Bo'ldi, tegmanglar. Mana aralashtirib yuboramiz. Mana tanlanglar, olinglar. Ol, Muhammad Yusuf. To'xta, Sadiya ham olsin, Sadiya ham olsin. Ol, Muhammad. Ana o'shani oldim. Mana shu nechi ekan? Ha, o'sha nechi ekan? 4. Sadiyaga 4 olib bering, 4. 4 olib bering. O'zi to'rtinchi bo'lgan, yana to'rt. Voy, ana. Olinglar pilalarni. Kimga nechi? Va urib yubormalar. Telefonni ol, telefonga teg. Telefonga teg. Manga 5. 6, 9 olib shundoq.